olib olasiz, uni so'ramiz. Bo'ldi, yaxshi. Ogohlantirish beribdi. Ertadan G'ulom akani oldiga qo'ng'iroq qilib, G'ulom akaga pul to'laysizmi? Davlatga. Ha, u davlatga to'lashingiz meni qiziqtirmaydi. U davlatga men vaqtcha to'layman. Borib surishtirib olasiz. Deklaratsiyagacha to'layman men. Chunki buyegacha ham deklaratsiyagacha to'layapman. So'rab olsangiz, deklaratsiya to'laganimizni ko'rsatib qo'yamiz. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsa, hamma naloyni ko'tiga sikkama aytib qo'yashnadi. Mana yozmash gapimi, deklaratsiya to'lamagan bo'lsangiz. Ana qil. Qobil akaga ishonib, ana qilayotgan bo'lsa, Qobil aka bilan ham boshqacha gaplashaman. Aytib qo'yayapman. Ertada bu joy meniki. Tamam. Bu joyni burchatgani. 10 ta, 10 ta, 10 ta tashlayman. Men va'da beraman. Agar qilmasam iflos. Ogohlantirish berib qo'yman, Rahmat opa. Hurmatingizda turib, kerak bo'lsa prokuraturada, kerak bo'lsa vazirlikda, kerak bo'lsa любой yerda gaplashishga qancha man kuchim ham yetadi. Yaxshi gapirganda hurmat bilan hurmat. Ha, bo'ldi, boshqa gap yo'q. Men ham xuddi shu. Chiroyli bo'lib, ha, prezident qarori bilan shu narsani o'g'limiz 18 yoshda terminala kassaparat betga biz pul sarflab, hamma yoqda ash prezident qarori bilan obodalashtirish bo'yicha qilganmiz bu narsa. Bo'ldi gap. Bo'ldi. Boshqa gap, boshqa so'z bilan opa. Rana opa. Burchatkangizni chiqarib olavering bo'lmasa. Burchatkangizni chiqarib olavering. Burchatkani chiqarib olishga meni haqqim yo'q. Siz uni aytishga haqqingiz yo'q. Ertaga urush bo'ladi, ertaga gaplashamiz. Boshqa gap, boshqa so'z yo'q. Keladi, kerak bo'lsa nalogi ham keladi, boshqasi ham keladi. Tamam, osh. Keladi, hamani yig'ishtirib beradi. Keladi, yig'ishtirgizdiramiz, kerak bo'lsa. Sizlar deb o'rtoqlar eshitvoringlar, bitta bog' deb rizqiga bemalol tushib bizga tozalab bersin. Biz shuni talab qilamiz. To'g'ri. Biz ham tozalab beramiz. Tozalab, tozalab berishini. Siz deb qolganlarni. Mayli, yaxshi bo'ldi. Ha, ana. Ko'ryapsizmi? Endi boshchiga. Nimaga endi men bilan kelib olishyapsiz? Mash bir taraga chiroy. Davlatga 1 so'm to'lov qilmaganlar bilan. Bular haydasa ketyapti. Qaysiga? Nima boshchiga qo'rchi so'z o'ynayapsiz? Nimaga o'ynayapsiz? Boshchiga gap o'ynayapsiz. Nima o'ynayapsiz? Nima kim boshchiga gap o'ynayapsiz? Avaz aka bilan. Amali men Mashetga sat. Avaz aka sizga hech kim emas-siz. Siz nimaga avaz? Hamma o'ziga javob bersin. Hamma o'ziga javob bersin. Siz uyog'ingizga javob bering. Chaqirmasa, Ahjonni chaqiramiz. Deklaratsiya qilyapmiz. Mayli, yaxshi beradi. Shu narsa bo'ladi. Joy bo'lmasa bo'lmaydi. Davlatni joyi. Davlatni joyi. Davlatga 20 yillikni qilyapmiz. Davlatni joyi bo'lsa pul sarflaganmiz. Shu yerda javob beramiz. Men davlatga sizni uyingizga, sizni uyingizga davlat buyruq berib qil desa, biz nimaga sizga to'la berishimiz kerak? Siz kiryapsiz, nima deysiz? Burchatkangizni yozyapsiz. Men burchatkamni ber. Ha? Ha, nima deysiz yo'qda? Burchatga. Haqqi yo'q. Haqqini o'rgatib qo'yaman, qo'tag'im yursa. O'zingdan ketma oydino. Bedachi, sen o'zingni territoriyangga haqli qil. Uka, sizlar gapiring. Sizni hurmat qilyapman. Sizlar gapiring. Qatli qiz aytinglarda. Ey, ogohlantiruvchi. Nalog emassan. O'xshi gap yo'q. Sen nalog emassan. Menga o'xshagan. Ana bilasan aka. Bo'lmasa hurmatingizda turing. Sen bilan men bir xil hurmatingizda turing. Pul sarflaganmiz. Qaray sizlar. Yaxshi sekin gap. Ha, opa. Pul sarflaganmiz opa. Menga qaray opa. Pul sarflaganmiz. Bu qiz ham menga o'xshagan kadi bir kun. Bitta bilasan aka, sizda kassa apparat boshqa bo'lsa menda oshingcha. Lekin deklaratsiya qilyapmiz. Kerak bo'lsa qilamiz. Kerak bo'lsa Anjondan chaqirib yig'ishtiraman. Javob beraman tilimga. Mayli. Любой yerda gaplashganman men bilan. Hozir ham gaplashaman. Ey, любой joyda gaplasha olmaysan. Bo'ldi, ziyoda. Ey, qanday qarab. Bo'ldi. Hamo tilla Rahmon. Urushdi hozir. Ha, menga qaray. Ol, yesen. Ol, shuni aytaman. Men seni yo'qotaman. Mana yuqorida aytma, любой yerda gaplashdi. Любой yerda gaplashdi. Qo'tag'im yetsa, qo'tag'im yetsa, qo'tag'im yetsa, qo'tag'im. Qo'tag'im. Nimaga endi yo'l qurganman? Nimaga maydon? Davlatga to'lovdim. Mashinani ham bo'shataman ekan. Yil bu kim bu? Voyva! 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 Nima? Nashlama meni buyurib olaydi.
Nega endi shuncha el turgan? Davlatga to'lov qilgan joyini. Men senga javob beraman. O'zingizga javob bering siz. Fellana uka, men fellaymasan. Mendan kichkina. Yo'q, men birinchi navoy, navoy emas, men birinchi boshlayman, keyin navoy kelaman. Mayli, kelsin, chaqir. Endi chaqir, endi mana yaxshi bo'ladi. Endi yaxshi bo'ladi. Chaqir. Nazir akani ham chaqir. Mashinaga kelib mana to'polon qilishyaptimi, chaqir. Mana endi. Kim urush chiqaryapti? Ey, bu nima? Hatto bir shaqi bormi buni? Bu qiz nimaga edi? O'zini teratoriyasini jo'natdi. Men mayanki. Ha? Nimaga edi bu qiz? Bu qizga hamma yo'q, mumkin. Aka deyishda. Nega men tashitdi? Yo'qdi, yo'qdi. Yurchenga. Opa, tashitdi. Yo'qqa to'layapti.